Hala Madrid. Talashib, janjal qilib. E, mana bu hozir kesib tashlaymiz, pesib tashlaymiz deyapti, e'tibor qilmanglar. Qoladi. O'rtoqlar, va nihoyat mana bunaqa Zara, Tom Ford, Boss brendi ostidagi shimlarni 100 minglik bo'limga olib keltirib qo'ydim. Urushib, talashib, janjal qilib. Faqat san talashib yurasanmi? Faqat san talashasan. Mana. Ha? Biz ham talashib ko'kay bilan kelishib, agar mana shunaqa jinsi shim olishsa, yoniga plyus shunchaki hadya sifatida qo'shib beramiz shunaqa shimni. Bizani ham aqlimiz yetadi, aniq qo'shib berish. Shunaqa kar kar qilmagin barsasiga o'xshab. O'zing reklama qil unda. Man bu bo'limni reklama qilishim kerak, ambassadorman. O'zing qil. Tavba qilib, odamlarga yaxshilik qilaman sen ham yoqmaysan ey. Hozir nima dedik biz? Yo'q, qo'shimcha qilib beramiz dedi xolos. Ha, bitta shim olsa yana bitta qo'shib beramiz deymiz. O'zi yomon. Barsachi emasmi nima bor? Yo'q, barsachi emas. Yo'q, to'g'ri. Hala Madrid. Xullas o'rtoqlar, 100 ming so'mlik bo'limda mana shunaqangi jinsilarni sotib olsanglar, shunchaki hadya sifatida mana bunaqa shimlarni ham qo'shib beramiz. Majburiy qo'shib beramiz. Olmasangiz ham oldiramiz buni. Yana nima kerak? O'rtoqlar, Olmax erkaklar kiyim do'koni 24/7 ishda. Kelaverasizlar. 3 ta 4 ta olsanglar ham bo'ladi, 3 ta 4 ta. E, mana bu hozir kesib tashlaymiz, pesib tashlaymiz deyapti, e'tibor qilmanglar. Qoladi. 150 ga shimlar chiqdi, saqlab yuboring. 3 ta 4 ta. O'zingiz aytdingiz. Yo'q.